bugün mana tinchligimiz, osoyishtaligimiz, mana mustaqilligimiz bayrami bilan hayit bayramimiz to'g'ri kelganini, bu mana shu bu Xudo taolaning bizga bergan marhamati desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Shuning uchun mana mo'min musulmonlarimiz bugun ibodatini qilib, tinch, emin, erkin mana shu respublikamizda har bir masjidlarda mana eson-omon duo fotihalar qilib, ertangi kunimiz, umuman xalqimiz farovon hayot, har bir insonni bu yilgi qabul qilgan hamma rejalarimizni amalga oshirish bo'yicha avvalambor tinchligimiz kerak. Avvalambor odamni, hamma odamlarimizni bir-biriga bo'lgan mehr muhabbati kerak. Shuning uchun bugungi mana shunday ulug' ayyom mehr muhabbatli desak to'g'ri bo'ladi. Shuning uchun sizlar bilan bir gaplashib, katta ishlar qilyapsizlar. Avvalambor mana shu oxirgi bir yil ichida mana diniy idoramiz, muftiyat, muftiy hurmatli hazrat boshliq juda-juda katta ishlar qildilar. Hamma imom xatiblarga uni o'zimizni minnatdorchilik, nimaga desangiz, ko'p joylarda befarq bo'lmasdan hozirgi jamiyatimizda yoshlarimizni tarbiya qilish, odamlarni e'tiqodga chaqirish va hammamiz befarq bo'lmasdan ertangi kunimizga hurmatimiz bir yoqadan chiqishimizga tayyida ko'p ilohiy mana shu niyatlar bor. Shu niyatlarni amalga oshirishda hammamiz bir kuch bo'lib, bir mush bo'lib ertangi kunimizda hammamiz to'g'ri tasavvur qilib shu yo'nalishga elimizni mahkam bog'laganmiz. Endi buni odamlar kutayapti. Hamma jabhalarda qandaydir o'zgartirish, insonni dunyo qarashini o'zgartirish eng murakkab narsa. Lekin qaysi yo'l bilan o'zgartirish, qaysi bilim bilan o'zgartirish? Har bir davlat, har bir millat o'zini yo'li bor. Mana shu bizni jonajon vatanimizda ham, mana kecha bayramimizda ham aytdik. Albatta hozir odamlarni ko'p qiynayotgan masalalarda ham hozir xalqimiz ko'ndalam qo'yyapti. Davlatni oldida, jamiyatni oldida, jamoatni oldida. Mana shu hamma qo'ygan masalalarni biz sekin-sekin Xudo xolasa hal qilsak, mana o'layman, nur ustiga nur bo'ladi. Va bugun sizlar bilan uchrashib, avvalambor ulug' ayyom mana shunday hayitlar bilan tabriklab, sizlarni fikrlaringni bilib, qayerga mana shuncha harakat qildik, qayerga yetib keldik-u, bundan bari shu sohada nimalarni qilishimiz kerak. Imom xatiblarimizni fikrlarini, hamma ulamolarni, mo'min musulmonlarni, ularni ham o'zlarini taklif, fikr, istak, niyatlari bor. Ana shu fikr, istak, niyatlarni amalga oshirib biz bir maslahatlashib olmoqchi. Albatta, biz katta-katta qarorlar chiqardik. Mana Imom al-Buxoriy Samarqandda markazini mana yaqinda borib keldik. Juda jadallik bilan ketyapti Imom al-Buxoriy markazimiz. Bu markazni qurish emas, mana shu hadis sinoslik bilimimizni mukammal o'rgatish yoshlarimizga, umuman xalqimizga shu bobomizni bizga qolgan juda katta ilmiy asoslangan kitoblarni xalqimizga yetkazish, yoshlarimizga yetkazish. Ikkinchidan biz islom madaniyati markazi deb qo'yildik. Dunyo ham jamiyati lol qolayaptiki, bu juda hozirgi kun tartibidagi eng kerak masala. Shuning uchun mana muftiy hazratlari bilan sizlar bilan ham bir maslahatlashib, islom sivilizatsiya markazi deb qo'ysak, yerga madaniyat ham kiradi, ma'rifat ham kiradi. Umuman mana shu har bitta diniy va dunyoviy bilimlarni qilgan mana shu Farg'oniy Mirzo Ulug'bek bobomiz hammasi Bismillahir Rahmanir Rahimdan boshlagan. O'zi umuman sivilizatsiya degan so'z bu dunyo hamjamiyati qabul qilayotgan, harakatga intilayotgan shu katta marramizni balandroq olsak-da, shu islom sivilizatsiya markazi deb qo'ysak-da, qarorimizni o'zgartirsak. Alhamdulillah hammamiz musulmon, mana shuncha masjidlarimiz tashkil qilyapti. Emin erkin hamma o'z ibodatini qilyapti, Xudoga shukr. Mana 9 ta o'rta hunar diniy idoramizga qarashdi va 2 ta bo'ldi oliy. Bu o'rta maxsus bilim yurtimiz ham 2 ta katta bilim yurtimizni ham o'qish qanday, sifati qanday, kitobi qanday, ma'naviyati qanday, ma'rifati qanday, natijadorligi qanday? Biz oldimizga nima reja qo'yyapmiz? Bu rejaga erisha olayapmizmi degan ko'ndalang savoldir. Islom universitetimizni mana bir paytlari yaxshi niyatlar bilan qo'ydik. Xo'sh, shu Islom universiteti tashkil qilganimizdan bir nimaga erishdik? Ilm yo'nalishi qanday bo'layapti? Ikkinchidan, mana mir arabni biz oliygoh qildik.
İslam'ı örgeniş, taşviqat kılış, şu cefaletke karşı marifet degen meselelerimiz en katta mesele. Şimdi Mir Arab şu meselelerge münasip bo'laladi mı yok? Şunun için hazır şimdi karar kabul kısak ki, sizler bilen maslahat kılıp, İslam Sivilizasyon Merkezimizde hamma oku yurtlarımızı ularga bersek. Ularda strukturasını başkalarından korup çıkışımız gerek. Saviyasını korup, damlalarda bilimini korup, netice darlık nima böyle yaptı bu? Her yılı nima biz erişe yapıyoruz ve bunun maksat muddası nima degen savol kondiren turibdi. Albatta muftiyatı mutlaka işi başka. Biz muftiyatga ilimli adamlarda tayinlab berişimiz gerek. Bunlar tanlab olish gerek. Dünya ham cemiyatiga munosib kadrlar tayinlash bilan sivilizatsiya markazi ularni borib qayerda o'qitib keladi. Qaysi kitobda o'qiydi? Shu narsalarga chuqur ilmiy asoslangan shu ota-bobolarimizdan qolgan hamma qo'l yozmalarni olib kelib, lekin buni hozir biz tayyorgarlik qilishimiz kerak. Yerda kutubxona bo'ladimi? Bo'ladi. Yerda akademiya bo'ladimi? Bo'ladi. Kim yerda o'qiydi? Bu soha bo'yicha bizda kamchilik emas, bo'shliq desak to'g'ri bo'ladi. Eng katta masala mana biz juda katta ishda sizlardan yana men minnatdorman. Umuman diniy idora rahbarlariga, joylardagi hamma viloyat imom xatiblaridan, muftiyatdan, shaxsan muftiy hazratlaridan shu masalaga juda chuqur kirishlari. 17 mingdan ko'proq diniy oqimga turganlardan biz mana 16 mingini yana bir marta ular bilan suhbatlashib, hayotini bilib ularni shu diniy oqim spiskasidan chiqardik. To'g'ri. Lekin u chiqardigi uni tashab qo'yish u noto'g'ri. Endi u 16 ming odamni biz tarbiya qilishimiz, jamiyatimizga kirgizishimiz, 16 mingdan 9.5 mingga biz ish beribmiz. Qolganichi? Qolgani qaysi hovliga boradi? Qaysi qo'shniga boradi? Endi qaysi kechirasiz, qayerda o'qiydi? Qayerda ishlaydi? Kim bilan muloqot qiladi? Uni hozirgi munosabati o'zgardimi yo'qmi? U spiskadan chiqib qanday bo'ldi u? Kim bunga javob beradi? Hozir mana hammasini orqasidan 10 tadan odam yozib qo'ydik. O'sha odamlar u bilan 2-3 yil shug'ullanish kerak. Yana bu balo ko'chasiga kirmaslikka kim kafolat beradi? Mana shu bizni fuqaro adashgan. Har kuni ular bilan shug'ullanib, mana kecha men aytdim, harbiy xizmatda bo'lgan yoshlar bilan uchrashsin, vatanparvarligini o'rgataylik unga. Bu savollar bo'sh. Ana shu bo'shlik bo'lmasligi uchun biz mana shu fikrlarni sizlar menga taklif berishlaring kerak. Juda nozik narsa, juda og'ir narsa. Biz ularga ishontirishimiz kerak. Har yil 5000 odam ziyorat hajga ketadigan bo'lsa, bu yil 7200 kishi keladi. Mana bu yil 70dan ko'p urush qatnashchilarini biz davlat hisobidan yuborganimiz bu bejiza emas. U insonlar umrini garovga qo'yib urushda xizmat qilganlar. Ular ham Xudo taoladan mana shu musulmonchilikni qarzi bo'lgan shu butun umri ular ham ziyorat hajga boraman deb niyat qildi, lekin imkoni yo'q. Moddiy imkoni yo'q. Mana shuni yaratdik biz. Bu ham mana shunday Xudo taolo bu marhamati, mana shu ularni duolari xalqimizni mana shu tinchligiga, osoyishtaligiga katta-katta o'zining nurini bag'ishlaydi. Yig'lab duo qilyapti. Har bir kunimiz nurli kun bo'ldi. Elga, yurtga, xalqqa duo qilyapti. Buni tagida ko'p ma'no bor.